Где-то bir soatcha tayyorlashadi. Keyin doktorlar kelishadi, xo'p? Nimaga yotibman deb hayron bo'lmagin. Hamma rosa duo qilib, shunaqa chiroyli gaplar yozishgan, yengil o'tadi. Umralardan duo qilib yotibdi seni, Babijon. Butun dunyodan. Butun dunyodan. Yig'lama, qizim. Qazilinadi, yengilari qo'yiladi va u temirlar sizni hayotingizni oxirigacha siz bilan qoladi. Faqat bu operatsiyadan keyin doktorlarning aytishini qilishingiz shart. 3-4 oy ustiga bosishingiz mumkin emas. Shularni bilishingiz kerak, xo'p? Chunki u temirlar agar yaxshi joylashmasa, joyidan o'ynashi mumkin. Ism, familiya, qo'l. Ism berdim. Aha. Bo'g'ilib qo'yadi ekan. Bugun ertalab nimaga siz завтрак qildingiz? Kecha sizga yemang Esimda degan yo'q. yo'q-ku. Bilmasdan yeb qo'ydingizmi? Shunaqa ham bo'ladimi? Butun O'zbekiston tayyorlanyapti, jonim, butun O'zbekiston. Xotiram joyida emas, esimga chiqib ketadi. A onangizlarchi, bularchi, bular? Imzo bordim. Aha, Men qo'ying. urishdim. Qo'yib qo'ying. Bordim. Masjidga. Chunki sizga bir kishilik завтрак bergan, buni yemasligini bilib. Men o'yladim, Man yo'qligim bir pas. to'g'risi men o'yladim, bir kishilik bo'lsa, bu uchun berilgan deb o'yladim. Burada da Men ham ovqat Kecha gapir. Ha, telden değil mi? Neresi? Orası. Evet. Şöyle bir açalım. Gülben artık kes aç geç bekle. Golfisiga kelgan. Qarang, mana bunaqa kiygazasiz. Mana bu tovoniga keladi. Endi man kiygizmagan. Bizni belda o'rashardi. Sabrinaga ko'p oson kiygazamiz, chunki ozg'in. Ozg'in. Man bo'g'irsoq bemorlarimizga ham kiygazamiz. Bemorlardan bor. Ha, oshqozon kichraytiramiz-ku.